Mani elim, illatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbegim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar mani kamda har dam. Salomatligi bor, oqibati oxiridagidagidam odam xotirjam o'zbegim, mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib har yon ahli xarobotilar, devonayu mashoyix, abdollar, Ibn Sino bobolarim, hazrati Naqshband darojati ulug'lar, balogardonlar. Oh, terani koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odamzod. Hozirgi kunda ham noayon bardavom. Endi aniqlanayotgan bashoratni bilar edi kim? Ulug'bek bobom. O'zbegim, mani o'zbegim, millatim, mana g'ururim. Zaminim elim go'da yanada bepoyon. Har tomonda Samarqand, Buxoro, Xiva tomon. Bo'ldim gadoyman, bo'ldim gadoyman. Yana bu markazim dono dunyoning olamidaman, ey. Olamidaman, ey. Minnatdorman, shukur qilarim bor kechayu kunduz. Ota onamning bergan tarbiyatini haqini ado etib bo'lmas ekan hanuz. Nechun ular bunday mehribon? Borliklari bir ulug' inom. Farzandining aybini yashirish va afv etishda bardavom. Chunki ular ham vaqtida shunday tarbiyat ko'rgan. Padar buzurglarimga ota bobolarimdan yaxshilik, go'zal muomala, halim bo'lish va qolaversa kechirimli bo'lish degan omillar meros bo'lib qolgan. Har bir o'zbekning olgan tarbiyasi shu. Lekin avlodi Temuriy nasl nasab, mana men bu fidokor. Adadim umuman olganda borimni. Hattoki har doim gadoyim bo'lsa ham roziman umrbod. O millatim o'zbegim, bilaman qadringni. O'zbegim, mani o'zbegim, millatim, mana. Zaminim elim go'da yanada bepoyon. Har tomonda Samarqand, Buxoro, Xiva tomon. Bo'ldim gadoyman, bo'ldim gadoyman. Yana bu markazim dono. Mani elim, illatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbegim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar mani kamda har dam. Salomatligi bor, oqibati oxiridagidagidam odam xotirjam o'zbegim, mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib har yon ahli xarobotilar, devonayu mashoyix, abdollar, Ibn Sino bobolarim, hazrati Naqshband darojati ulug'lar, balogardonlar. Oh, terani koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odamzod.